Tarmoqli marketingda professional bo'lishni xohlaysizmi? Unda aynan tarmoqli marketingda Professionallar akademiyasi deb nomlangan kursimizga start berdik. 2-avgustdan boshlab biz sizlar bilan tarmoqli marketingda noldan qanday qilib siz hozir keldingiz, umuman natijaga ega emassiz, qanday ishlashni bilmayapsiz yoki lider emassiz, lider bo'lishni xohlayapsiz. Ya'ni biz sizga noldan boshlab o'rgatadigan kursimizga start berdik. 2-avgustdan boshlanadi bizning kursimiz, ya'ni 10 kun davomida biz sizlar bilan kurslarni e'lon qilyapmiz. Standart tarifi 7 kunlik, VIP tariflari 10 kunlik, standart tarifida ham, VIP tarifida ham har kuni sizga 1 soatlik video yetib boradi. U videoni siz xohlagan vaqtingizda ochib ko'rishingiz mumkin. U videoni xohlagan vaqtingizda bemalol o'tirib eshitishingiz mumkin. Video sizda 2 oygacha saqlanib qoladi. Standart tarifidagi liderlar sizlarga 7 kun davomida har kuni 1 soatdan, ya'ni videolar yetib boradi. Har kuni uyqudan uyg'onasiz, 6:00 da sizga video yetib borgan bo'ladi. Uni xohlagan vaqtingizda ochishingiz mumkin. Xohlagan vaqtingizda ko'rishingiz mumkin. Internet bormi, internet yo'qmi demaysiz. 2 oy davomida u sizlar bilan turadi. Ya'ni standart tarifdagi liderlarga har kuni ertalab uyqudan uyg'onadi, 6:00 da video yetib boradi, kamida 1 soatlik va kuni bilan 5 ta tavsiya boradi. Demak, siz bir kunning ichida kamida 10 mavzu to'g'risida maslahatlar olasiz, amaliy ko'nikmalar olasiz va sizga nima qilishingiz kerak, ya'ni tarmoqli marketingda professional bo'lish uchun noldan nima qilish kerakligi to'g'risida albatta biz sizga o'quv qo'llanmalarni berib boramiz. VIP tarifdagi liderlar 10 kun davomida birga bo'lasiz, ya'ni biz bilan kurs davomida. Standart tarifi 7 kun, VIP tarifidagilar 10 kun. 10 kun davomida har kuni uyqudan uyg'onasiz, sizga ham 7 kun emas, endi 10 kun boradi, ya'ni videolar yetib boradi, har kunlik tavsiyalar yetib boradi. Endi nima mavzular haqida gaplashamiz, ya'ni mana shu kurs davomida biz nimalarni olamiz deydigan bo'lsangiz, hozir biz mavzular haqida gaplashamiz va keyin tavsiyalar haqida gaplashamiz.